Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatib boruvchi aka ukalar. Xudo xohlasa, bugun biz Namangan viloyati Kattaqo'rg'on shahrida beda saman press sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni berib turamiz. 25 gektarda samanlarimiz bor. Xudo xohlasa, dastlabkilarimizni ham chiroyli qilib toshbuloq qilib beramiz akalar. Bittadan layk bosib turing. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib turing. 1.10 presslarimiz o'ta qulay, o'g'irlig'i ham presslangan, xudo xohlasa, o'ta ideal o'tlig'idan kerakliganlarga tozasidan xudo xohlasa yetkazib beramiz akalar. Bugun hafta kuniga 2026-yil 16 iyun sanasi turibmiz akalar. Shayda xudo xohlasa hali presslar bo'lmadi. 25 gektarda akalar. 12 ming so'mdan dastakka qilib beryapmiz. O'zlari olib ketishsa 10 mingni. Ko'proq olaman ham bonuslari ham bor. 200 tog'onga 10 ta bonus, xudo xohlasa. Aka, o'zimiz chiroyli qilib dastakka qilib yuklab olib beramiz. Agar o'zim akitaman, mashina yo'l kira qilib desalar, yuklab beramiz, xudo xohlasa. Chiroyli qilib kam bo'lmaydi, xudo xohlasa akalar. 1.10lik beda presslarimiz. Bemalol aloqa chiqing ekrandagi nomerlarga akalar. Ana. Poyon yo'q, ag'da, bag'da g'o'za, xudo xohlasa 12 mingdan dastakka qilib yetkazib beramiz. Tayla qo'ygan komboyni o'ta ideal zo'ridan. Hatto bir qarach, ikki qarach, uch qarach, to'rt qarach, besh qarach, 21 qo'lim akalar. 1 2 3 4 5 yarim. Yani bir beshligi ham bor, o'nligi ham bor akalar. Hammasi ham bir xil tug'ilolmaydi, ya'ni bir xil bo'lmagan. 1 2 3 4 5 6. Biri 10 toza. Toza sama. O'tlig'i deganlarga o'tlig'idan ham yetkazib beramiz akalar. Xudo xohlasa like bosib obuna bo'lib turing akalar. Like pul emas, sizlarga pul talab qilmaydi. Bittadan like bossalar, chivorlar kam bo'lib qolmaydi, xudo xohlasa akalar. Bitta mehnat uchun akalar like arziydi, xudo xohlasa akalar. Like to'liq. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib turinglar akalar, iltimos dedi. Kanalimiz rivoji uchun. 8,5 ming dollar, 10 ming dollar shunga qoldi akalar. 10 mingta qo'yaylik tezroq, xudo xohlasa akalar.